Nexia 3 avtomobiliga o'rnatilgan mobil foto video fiksatsiya komplekslari, ya'ni avtoradarlar aslida qanday tartibda ishlaydi? Ular radar belgisi ostida joylashishini ko'pchilik yaxshi biladi, lekin avtoradarning o'ziga xos joylashuv parametrlari ham bor. Tasvirimizni sifatli chiqish uchun yo'lni chetidan transport vositasini markazgacha o'lchab olamiz. Yo'lni kengligini ham o'lchab olamiz. Yo'limizning kengligi 380. Nargi yog'i ham bir xil bo'ladi, 380. Yo'l chetidan transport vositasining markazigacha bo'lgan masofa bilan bir xil qilib fishkani qo'yamiz. 45 gradus qo'shimcha qilamiz. Qilib fishkani o'rnatib olamiz. Mana endi fotoapparatimizda ham gradusi bor. Yo'lga qaratib mana 17.5 qo'yamiz. Ekranni nastroykasini to'g'rilaymiz. Fişkamız bilan ekrandagi gradusi mana fotoapparat to'g'ri bo'lish kerak. Rasm to'g'ri chiqish uchun tezlik me'yorlariga amal qilmaydigan ayrim haydovchilarning qo'shtirnoq ichida ranjishiga sabab bo'layotgan ushbu avtoradarlar joriy etilishining mohiyati nimada? Yil boshidan beri 377 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Yo'l transport hodisalarining 48% tezlik oqibatida. O'tgan yili bu ko'rsatkichimiz 60% tashkil qilardi. Bu sezilarida ya'ni 10-15%ga kamaygan. Inson o'limidan bog'liq avariyalarimiz 30 tagacha kamaygan. Siz eshitgan raqamlar birgina Toshkent viloyatida sodir etilgan yo'l transport hodisalariga oid ma'lumotlar. Raqamlar ortida esa inson hayoti bilan bog'liq hodisalar mavjud. Bularning oldini olish, tezlik oqibatida sodir etilayotgan avtohalokatlar sonini kamaytirish maqsadida ayni paytda Toshkent, Namangan, Farg'ona va Andijon viloyatlari hududida 19 ta mobil foto video fiksatsiya komplekslari xizmatidan foydalanib kelinmoqda. Yil boshidan buyon 4 ta viloyatda ushbu avtoradarlar tomonidan jami 390.631 ta qoida buzarlik aniqlanib, transport vositalari egalariga nisbatan ma'muriy chora ko'rilgan. Ushbu raqamlar va avtoradarlarning ishlash tizimini Toshkent viloyati misolida o'rganamiz. 10-iyuldan buyon hozirgi kunga qadar 16 mingta qoida buzarlik, ya'ni 15 kun ichida 16 mingta qoida buzarlik aniqlandi. Shu 16 mingtadan 500 tasi 130-140 km/soat tezlikdan yuqori harakatlangan transport vositalari, ya'ni 150 dan yuqori harakatlangan transport vositalar bu degani o'lim degani. Ya'ni ularni qandaydir biron joyga borib urilishi yoki piyodani urib yuborishi yo'l transport hodisasi oqibati oxir baribir o'lim bilan tugaydi deb aytishimiz mumkin. Iyul oyining o'zida aynan tezlik oqibatida 23 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi va 10 ga yaqin inson ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida vafot etdi. Avtoradarga tushgan avtomobillarni monitoringi qilib borilyaptimi? Mana shu monitoring jarayonida o'sha qoida buzarlikka, aytaylik yo'l transport hodisasi sodir etishga moyil haydovchilarni aniqlash imkoniyati bo'lyaptimi? Bizni hozir bazamiz programmalashtirilgan, hamma narsani qanaqa holatda, ya'ni kim qancha tushdi, qaysi transport vositasi, ya'ni qanaqa tezlikda tushganini oddiygina bir tugmani bosish orqali aniqlashimiz mumkin. Poytaxt viloyatida 5 ta avtoradarlar mavjud. Ular asosan xalqaro va davlat ahamiyatiga ega bo'lgan A373, 4R2 va 4R21 yo'llariga joylashtiriladi. Ushbu yo'llarda belgilangan tezlik me'yorlarini ko'proq buzayotgan haydovchilar boshqaruvida bo'lgan avtomobillar suratlari mobil qurilmalar xotirasida saqlanmoqda. 100% deb olsak, tezlikka tushgan transport vositalarini qariyb 60% Toshkent shahriga tegishli bo'lgan transport vositalari. Ya'ni ko'rinib turibdiki, Toshkent viloyatiga harakatlangan Toshkent shahri transport vositalari ko'proq qoidabuzarlik sodir etmoqda. Avtoradarlarning joriy etilishi yuqori tezlik oqibatida sodir etilayotgan avtohalokatlar sonini kamaytirishga xizmat qilmoqda. Lekin har bir haydovchi aynan radar borligi uchun emas, o'zi va boshqalar hayotini xavfga solmaslik uchun ham belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilishi kerak.